paytda bitta yomon firibgarlik paydo bo'ldi. Yaxshi yaxshi puldor, o'ziga tinch bo'lgan odamlarni janozasida kelib, "Mana haqqim bor" deydigan firibgarlar paydo bo'ldi. Hatto yonlariga ikkita guvohni ham qo'yib olyapti. Lekin ko'rib turibmiz, u odam qarz bo'ladigan odam emas. Allohdan qo'rqmaydi. Bitta shunaqa bo'ldi. Men aytdimki, uni bir qonun tomonga ham qaraylar, bir o'rgansin. O'rganib bilsa, firibgar ekan, bir nechta joyda shunaqa qilib yurgan ekan. Haligi bechora oilani, farzandi nima qilishni bilmay qoldi. Otam birovdan bir 20-30 ming qarz bo'ladigan odam emas edi, hayronman dedi. Berib qo'yaveraymi, otam bechora azoblanmasin, deyapti. Otasi eng qizig'i olamdan o'tishdan oldin vasiyat qilib, kimda haqqi bor, nima bor, hammasini aytgan, bu haqida gapirmagan. Bunaqa firibgarlar ham chiqdi hozir. Allohdan qo'rqmaydigan firibgarlar, musibatdan foydalanadigan, yurtdoshini, millatdoshini, dindoshini musibatidan foydalanadiganlar. Alloh ularni qiyomat musibatida jazolaydi. Ana shuning uchun ham eng yaxshisi, men doim aytamanki, qog'ozi bo'lsa, oldi sotdida bo'ladigan bo'lsa qilinglar. Bo'lmasa agar guvohlari adolatlik bo'lsa, adil guvoh bo'lsin. Ana unda qilish mumkin. Bu muammolarga duchor bo'lmaslikning eng yaxshi yo'li o'sha qarz oldi berdi bo'lsin. Har qanday muomala hozirgi kundagi o'sha notaris orqali bo'lish kerak. Bunda uyalmaslik kerak, chunki jon omonatda. Men unday qilib bersam uyat bo'ladi. Yo'q, yozma bo'lsin, tilxat bo'lsin. Yozma qilsinki ertaga boshqalar bir-biriga qarz berishlik, yordam berishlikdan to'xtashga sabab bo'lmaslik kerak.